Yakkabog'da kelin qaynotasining ov quroli bilan o'zini otib qo'ydi. Kuni kecha e'lon qilingan ushbu xabarlar bizni manzilda bo'lib, vaziyatga oydinlik kiritishga undamasdan qolmadi. Yakkabog' tumanining o'rta mahallasiga qarashli Husn qishlog'i ko'rinib turgan, hali qurilishi tugallanmagan mana bu uy fojia yuz bergan manzil. Ayni damda uyda hech kim yo'qligi bois yaqiniga borib tasvirga olishning imkoni bo'lmadi. Shu bois surishtiruvlarimizni qo'shnilar bilan suhbatlashishdan boshladik. Ertalab ishga ketganimizcha shu kelin bilan qaynimiz. Endi bizga ham kelin bo'ladi, bojamizda kelin bo'lgandan keyin. Ikkalasi bir nima desam, yaxshi nastroyniya bilan yaxshi chiqib kelyapti o'zim. Ishdan keldim, dam oldim. Chay ichib bo'lgandan keyin o'tib bordim men shu yerga. O'tib borganimdan keyin qarasamki, onasi yig'layapti. Nima uchun o'zini o'zi otib qo'yadi bu deb. Shu tovushni eshitdim men. Ey, odam to'satdan borganidan keyin har xil holatlar. O'zingiz ham gangarab qolasiz-da. Ma'lum bo'lishicha uy egasi qonuniy ravishda ovchilik bilan shug'ullanib kelgan va xonadonida qurol saqlagan. Alal oqibat ushbu qurol fojiaga sabab bo'lgan. Nima desam bo'ladi, shu ovchi edi, haqiqatan mahalla bilardi. Ularni mana pasporti, dokumentalni qo'liga shu ov miltig'i borligini mahalla ham biladi-da. Qanaqadir bir ehtiyot chora anaqasida vaziyat bo'lib qoldida bu narsa. Lekin hammamiz juda ham bir achinyapmiz bu oilaga, juda ham bir yaxshigina kelinchak edi. Manzilda bo'larkanmiz oila xususida faqat yaxshi gaplar aytilganiga guvoh bo'ldik. Biror marta uydagi gapni ko'chaga chiqarmagan xonadondagi bu ko'ngilsizlikdan qishloq ahli hamon karaq ahvolda deydi mahalla mas'ullari. Nima desam bo'lar, bir 8 yildan beri o'zi farzandsizda bo'lar. Shunaqa bo'lishiga qaramasdan biron marta bir yo mahallaga yo bir qishloq xalqi, mana hamsi ovullari eshityapsizlar, birontasi bir yomon fikrdamasda bu oila to'g'risida. Biz qalban og'ir bo'lsa-da, marhuma yashagan xonadonda ham bo'lib, ota-onasi bilan suhbatlashdik. Yaxshi yashaydi, bilmayman. Hech menga misol uchun nafa ota, meni qaynam urishdi, qaynam urdi degani bilmayman. O'ldirib qo'ydim dedim, nima desa o'zi bo'li xayol ketdi, bu o'zidan ketib qoldi. Qizlarim titrab qoldi, suv sepdik, boshqillik. Ushbu mudhish voqeadan bir kun avval qizining holidan xabar olib qaytgan onayozor hali o'ziga kelmagan. Qizining uzoq yillik befarzandlikda o'tgan kunlarida ham qudalari yoki qizining biror marta nolimaganini aytgan ona birovni ayblashga ham o'zida kuch topolmaydi. Shunda qandaydir xudo meni buyurdimi, ko'rgim keldimi, dadasi kech bo'ldi, ha boshqa borasizlar deyo. 3-4 as ketdik. Shahdan piyoda shovdirani o'tib bordim balamnikiga. Uyini ko'rdim. Oxirgi ko'rishganingiz shu bo'ldi. Oxirgi ko'rishganim shu bo'ldi balam bilan. Telefondan ham gaplashmadingiz undan keyin. Yo'q, shuni ittalab ham gaplashmayapmanda. Ertaga gilamga boramiz, pastga kuyovimiz bilan-da. Ittadan keyin usta tushayardi. Ha, yaxshi balam dedim. Ana qilaver dedim. Mani yaxshi ekansan dedim. Bosh prokuratura matbuot xizmatining ma'lumotiga ko'ra, joriy yilning 22 sentyabr kuni qaynotasining ov qurolini seyfga joylamoqchi bo'lgan kelin uning kutilmaganda otilib ketishidan jarohatlanib, voqea joyida halok bo'lgan. Ayni paytda tuman prokuraturasi tomonidan qurol saqlashda ehtiyotsizlik qilgan fuqaroning harakatlarida jinoyat tarkibi bo'lgani uchun Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan qaynotaga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.